Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir отопление ishimizni bitirib yakunladik, do'stlar. Biza Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidamiz. Tinchlik ofisida, Tosh ko'chasida 262-uyda Erkavoy og'ani uyindamiz, do'stlar. Donig'on bilganlar uchun bunda Erkavoy og'ani mashina. Bu yerdagi ishlarimizni 4 kun oldin boshladik. Bugun bitirib, yakunlab, tekshirib, qizdirib topshirdik, do'stlar. Sizlarga challarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kotellarimiz ishora qo'yib berdik. 4 kitobli утеплитель bo'lgan kotellarimiz. Uyimizga общий 8 yera batareya qo'yildi. Отоплениеda 10 точка bo'ldi. Bonisini to'xta qizadi variant etib, spirallar bilan qizdirib berdik. Maqsad yil 12 oy bonini qizdirib berishlari uchun. Bu uyimizga shuningdek dur alyumin batareyalarimizdan, do'stlar, 153 штук ketdi. 32lik 36 metr, 25lik 45 metr, 20lik 21 metr, 127lik 4,5 metr, 150lik 2 metr. 4 kitobli kotellarimiz qolgani mayda chuyda vajlar, do'stlar. Turbalarimiz qalinligi 2,5 qalinlikdagi stenka turbalardan o'tilindi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, rossiyskiy turbalar ham 2,5 bo'ladi. Lekin rossiyskiy deb aytiladi, бесшовный bo'ladi. Bu ham stenkasi qalinligi to'shli, shuningdek qozoqni turbasi, do'stlar. Shu отопленияmiz полный hamma yeri 180 litr suv oldi, do'stlar. O'zi norma, kam bo'lsa ham bo'lmaydi, ko'p bo'lsa ham bo'lmaydi. 130 dan 210 gacha. Отоплениядagi suv agar undan kam bo'lsa qaynatib yotadi, ko'p bo'lsa qizdirish qiyin bo'lib, ko'mir sarfi ko'payadi. Dalarimizga 2 yera qo'yib berdik. Shuni proxodlarga 20 dan 2 yera qo'yildi, do'stlar. Potoloklarimiz hamma yeri plastikda o'tgan. Hech yerine shikast bermay, qo'ldan kelgancha birovning mehnatini qadrlagan holda аккуратно etib ishlashga harakat etdik, do'stlar. Bellarimizni oyoq tegna xalaqit bermay, polni tegna tushirib o'tirib yuvardik. Bu yerimizni shunday etib sozni kesib, turbon razmerida kesib o'tirib taxlab yuvardik. Nechun desa, oryoqida bir eshik, bunda 2 eshik. Shuni etmasak, eshiklardan kompensator etib o'tirishga to'g'ri keldi. Kompensator degani bu yoqdan tushib, bu yoqdan chiqib, keyin kotelga chiqib ketsa kompensator deb aytiladi. Bu yerda kompensator bo'lmadi, to'g'ri bir liniya pontendan ketib, bu yoqdan bu yoqdan xonalar ulanib ketaverdi, do'stlar. Pollar ham o'zini razmerida to'shdik. Keyin bir yerga borganda ish boshlig'imiz agar mabodo shunday qo'poriladigan yer bo'lsa, biza qo'porib ishimizni boshlab ketaveramiz. Lekin qoqib beramiz, do'stlar. Agar mabodo yo'q, qoqib berasizlar dejak bo'lsa, esa buni qo'postirib ham beravering deymiz. Endi biza ish boshlanganda polni qo'portirib bering, boshqa ish aytib bering deb bu ham usta qidirib yurmasin uyni egasi degan holda o'zlarimiz qo'porib boshlayveramiz. Oxirida o'zi qo'portirib yubораveradi, kesiladi yerlarni kestirib. Dalarimizga 2 yera qo'yib berdik. Yanımızda o'zi hisoblasak, shu bir batareyamiz 6 ga 4 metr, 24 kvadrat qizdiradi shu bir batareyamiz. Belgi batareyamiz esa shundan buyog'ini qizdiradi. 6 ga 3 metr yer, 18 kvadrat. Xullas, bu yerimiz normadan ham sal kattaroq. Aytaylik, bir ish proxodga qo'yildi. Sabab shu podachapratkaga объема yaqin bo'lishi uchun, yana shuni aytganimiz uchun shu 2 batareyamiz kotelimizdan 7-8 metr uzoqlikda. Bu yonimizga to'g'ri kuxnyasiga chiqib ketdi. Batareyalarimiz 56 gradus qizib turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu batareyamiz ham 57 gradus qizib turibdi. Batareyalarimiz 580 degan standart degan batareyalarimiz devordan 2,5 santimetr ochildi. Sabab issiqlik kengroq tarqalib, havo aylansa ko'proq tarqaladi. Agar devorga tez qo'yilsa, devorni sovuqi issiqlikni kamroq tarqatishi mumkin. Ertangi ori beri yoyg'andan shu qulay bo'ladi. Birinchi, ikkinchi batareyalarimiz devorlarimiz 4 santimetr ochildi. Xudo xohlasa malarka tayyor ekan, to'g'ri boshlayveradi malarkani. Bu yonimizda kuxnyasi bor. Kuxnyasi oboy bo'lgan ekan. Bu yerdan qo'ldan kelgancha hech yerga shikast bermay do'shdik. Devorimiz ish yaqinda ayriqi bor ekan, shunga sal kattalashdi. Bo'lmasa bu yer ham shuni razmerida chiqaradi. Berimiz подача обратка kelmadi, to'g'ri, стояк ni o'zini qotirib qo'yardik. 15 штук qo'yib berdik berimiz. Oxirgi точка bo'lganligi uchun o'zi normasi 12-13 ta qo'ysak ham bo'lar edi. Bu batareyamiz ham 56 gradus qizib turibdi. Bu uchinchi batareyamiz, do'stlar. Bu yerda баня si bor, баня sini to'qta qizadi o'ynatib berdik. Ertaga любой vaqti bahor, kuz oylaridan faqat shu баня ni qizdirish uchun котёл yoqmaydi. Kerak ishla баня ga tushishdan oldin 1 soat oldin yoqib yuborsalar, полный qizib, o'chib, yonib ishlab turaveradi. Graduslarni uzib qo'ysa bo'ldi. Maqsad shu yil 12 oy баня ni qizdirib berish, do'stlar. Bellarimiz ham devordan ochildi. 2-3 santimetr. Uchinchi batareyamiz. Bu yonimizda zali bor. To'rtinchi batareyamiz. Bu yerimizga 22 штук qo'yildi. Bu yoq devor ham ochiq, bu yoq ham ochiq почти. Ham bu yoqdan kelishda oxirgi точка miz. 25 bo'ldi подача обратка lari. Devorning ostiqlari, pechni orqasi. Hukmlarimiz 90 gradus bukib, rezbolgan yonib, rossiyskiy latun kraniklardan qo'yib taxlab berdik, do'stlar. Uklonlarimizni ko'rishlaringiz mumkin. 2 metre 1,5 santimetr uklon beramiz. Bu yana 4-chi batareyamiz edi. Отопление ga ulangan. Bu yanimizda bir спальня si bor. Bu birinchi точка котёл ga yaqin, shu batareya orqasida котёл turibdi уже. Bu yoqlarimiz pechni mo'risina to'g'ri keldi. Sabab bunda to'qlarni shu yerdan o'tirib ketgan. Keyin elektriklar bo'lsa, uyni uzattirjaklar, montaj ettirjaklar bo'lsa, iloji boricha to'q провода larni shu eshikni nalishgan ustidan bir qarish tepada o'tirilsa, hech kimga hech qanday xalaqit bo'lmaydi. Ertaga parda osgandan boshqasidan. Hozirda biza shuning uchun bo'lmasa shu korobkani to'g'risidan ketishi kerak edi bizani turbalar. Shuning uchun sal pastga tushirdik, shu sababdan pechlar ham buzildi. O'zi buzsam buzilar edi tam. Mabodo shu yerdan o'tirilsa, nur ustuna a'lo nur bo'lar edi, do'stlar. Boqimizni ham shu yerdan chiqarib yubordik. Bu yerimiz спальня si детский bo'ladi ekan, 13 штук qo'yib boraverdik. 4 ta 3,5 4 metr yer. Yana 5 batareyamiz подача обратка lar 25 bo'ldi. Bu yonimizdan zalına ketdi. İlk planda ko'rinishi. 5 batareyamiz edi. Keyin bu yanımızda bir zali bor edi. Bu yana o'tirmadik. Объем kattalashib ketjak bo'ldi. O'zi u yoqdan ko'p foydalanamiz ham. Mabodo foydalansak ham konditsioner qo'yib qo'yaramiz edi. Bu ikkinchi zal unday важный shart emas dedi. Shuning uchun bu yonimizda o'tirib ko'raverdik. Bu yonimizda koridor bor ekan. 10 metre 2,5 metr yer. Bu yerimizga 20 штук qo'yib berdik. Подача обратка lari 25lik bo'ldi. Iloji bo'lsa koridorlar shunday katta bo'lsa qo'yish kerak. Agar qo'yilmasa, bu yerni temperaturasi ham bu yerga qo'yilgan ikki xonaga bo'linib ketadi. Natijada bu batareya xonaga moslab qo'yilgani bilan qizdirmaydi. Nima uchun desa, bu yoq sovuq, bu yoq issiq, eshikni ochib beklagan sayin temperatura o'zgaraveradi. Shuning uchun maslahat berdik. Dim qizib ketmaydi variant aytib, o'rtacha kam shtuk bo'lsam 15-20 ni qo'ygan ma'qul kvadratini qarab. Yerimiz ham 25 kvadrat bo'lsa 20 shtuk qo'yildi. Kirganda chiqqanda so'qishilmasa bo'ldi. Bu 6 batareyamiz. Potoloklardan plastik ham beri hech qanday shikast yetkazilmadi. Berimiz спальня si 5 3,5 metr yer. Berimizga 15 штук qo'yib berdik. Подача обратка larimiz ham shu yerdan o'tib turibdi. Hamdasa уже котёл imizdan 6 metr uzoqlikda почти birinchi точка hisobi. Ham ishoq devorimiz ochiq quruq, qolgan 3 tarafi bekli devor. Bellarimizdan bilan nalishdan 5 santi ko'tarib o'tirishga majbur bo'ldik. Hammasi shu korobkani yerda turganligi sababli, do'stlar. Shuning uchun birovni ishini birovni ishi bog'liq. Masalan, электрика yana bizani shu trubaga o'tirishimiz bog'liq bo'ladi. Shu потолок ham уровень qilmasa, qiyshiq bo'lib bizlar ham uxlaymiz. Bu yoqqa borsak, потолок qanaqa uxlanmasa, bizani trubalar ham qiyshiq ko'rinib yotadi. Hech kim hayotda kelib ko'rib, потолок qiyshiq ekan deb aytmaydi. Shuning uchun, do'stlar, har kim o'zini ishini iloji boricha sifatli darajada etsa, boshqa ustalar ham ishlari yaxshi bo'lib ketaveradi. Masalan, bizlar ham shularni devor tezib o'tirib ketishimiz mumkin, yaqinroq olib borishimiz mumkin. Bizlarning ishimiz pol yo'q bo'lsa, polni planlashtiramiz. Nerdan bo'ladi usta deb uyni egasi nol nerdan kim qoqadi? Isho'rlarda bir odam qoqadigan bo'lsa, kelib shu balandlikda bo'ladi deb chizib bersa, biza iloji boricha ish обратка pol tengda qoladi yerini polchalar xalaqit bermaydigan aytib o'tiramiz. Keyin trubalarimiz ham devordan iloji boricha bizlar aytsin aytmasin ochamiz 4 santim 5 santimetr. Agar aytish yodimdan chiqqan boshqa taqdirdan sabab bizlardan keyin keladigan usta bizlarni deb o'zini uni ishi qiyin bo'lmasligi kerak. Bizlarning ishimiz uni ishini xalaqit bermaslik kerak. Shu degandan iloji boricha keyingi tushlik ustalar ham o'ylab ishlatilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi, do'stlar. Berimiz ham 53 gradus, 52-53 gradus qizib turibdi. Sababi bu kranniklarni sal-sal yarim qo'yganligimiz uchun. Bu 7-batareyamiz edi. Bu ham batareyamiz ham 55-54 gradus qizib turibdi. Bu oxirgi tochkasi. Berimizdan уже aynan primichkasiga tushib ketdi. Shuning uchun majbur bo'ldik. Bir yoqdan ulashab buni, bir yoqdan ulanishini, qizishini, qizdirishini hech qanday aloqasi yo'q. Biz ham bir yoqdan podacha obratkasini ulab 31 shtukni qizdirib qo'yibmiz. Bu 18 shtuk hech narsa emas, do'stlar. Berimiz ham 5-3,5 metr spalnisi. Keyin hali kommentariyada gaplar bo'ladi, bu pechni morisini teyindan tushirib o'tirib yuborsa bo'lmasmadi oryoqnikidan deb. Agar o'rnatgan taqdirda, do'stlar, ertangi yo'q, xudo xohlasa cho'tga qizib ketgandan keyin bu pechlar buziladigan bo'lsa, ana biza tushirganlarimiz qiyshiq yomon ko'rinib yotadi. 2 atot bilan pech yo'q, lekin 2 atot bilan tushib ketib yomon ko'rinib turadi. Shuning uchun shunday deb yubordik. Buni hech qanday narsa yo'q, karushni yana o'rib taxlab qo'yaveradi. Qizishina aloqasi yo'q. Bu uyimizda общий hammasi bittisi 33 milyon 700 ming so'm pul chiqdi. Kelib o'lchaganimizda $100 avans oldik. Oxirida hisob kitobdan qaytib taxlab berdik, do'stlar. Keyin arzonroq bo'lmi, arzonroq chiqarish iloji yo'qmi dedi o'g'illarning diqqatini, do'stlar, qimmat chiqib ketibdi dedi o'g'illarni. Biza inshoot otoblinani 27-28 million ham chiqarib bitirib berib bilamiz, lekin hech narsadan sifat talab etmaysizlar, na batareyadan, na turbadan, na ishdan. Ana ma'qul desangizlar, arzonroq variantlarimiz ham bor. Ayrim odamlara u ish, sifat, turbani qalinligi, batareya boshqa narsalar qiziqtirmaydi. Bu pul arzon chiqsa bo'ldi, maqsad shu. Bunday variantlarimiz ham bor. Zeroki bir yerini tushuninglar, yaxshi ish arzon bo'lmaydi, arzon ish yaxshi bo'lmaydi, do'stlar. Uni no'dajakini tushungan tushunib turibdi. Endi sizlarga qatovlarni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Bu uyimiz ham o'zimiz ishlab chiqarib turgan, qo'lda yasalgan 4 kitobli утеплитель bo'lgan qatovimizni o'rnatib berdik. Orlarimiz 127lik bo'ldi, ezbislarimiz 150likdan qo'yildi, do'stlar. Katolimiz 4 kitobli 350 kvadratdan moslashtirilgan, ichida 22 rossiyskiy turbadan 18 dona bor, 4 kitobi bor. Ichine 25-30 kilo ko'mir sig'adi, sutkasina 30 kilodan 60 kilogacha ko'mir rasxod etadi. Pogodaga qarab, uyni temperaturasini qo'yishingizga qarab, agar 18-20 gradus qo'yiladigan bo'lsa, xudo xohlasa shu kilo ko'mirlar ketadi. Agar yo'q, issiqroq temperatura kerak desa, undan ham ko'proq ketishi mumkin. Bu kotelni ham yoqib bilishga bog'liq, do'stlar. Shu kotelimizda 40 kilo yoqib o'tirganlar ham bor, 100 kilo yoqib o'tirganlar ham bor. Har kim yoqishina bu ventilyatorlarni, qopqoqlarni ochib beklab, kotelni toza saqlashina bog'liq ko'mirni rasxodi. Agar shu aytganlarimizga hammasini amal etilsa, Ko'p расход etmaydi. Asosiysi, qizdirishina garantiya, do'stlar. Утеплитель kotellarimiz, YouTube kanalimizni logotipi, xudo xohlasa, Instagram sahifamiz ham ochildi. Teplomaster deb qidirsangizlar chiqib keladi. Подписаться bosib qo'ysangizlar, xursand bo'lamiz, do'stlar. Xohlasa самотек sistema, xohlasa nasos sistema etib ishlatishi uchun Faysal firmasının yaxshi nasoslarni filtrlari bilan qo'yib berdik. 32 lik краник larimiz ham американка lar bilan ertaga mabodo buzilgan taqdirda o'zgartirib berish uchun taxlab berdik, do'stlar. Graduslarimiz 60 gradus ko'rsatib turibdi. Morlarimiz ham тройник etib yasalgan variantlari, ertaga tozalajak bo'lsa, bemalol ochib tozalayveradi, hech qanday xalaqiti yo'q. Шифер larimiz ham o'zini размер ida аккуратно etib tushishga harakat etdik, do'stlar. Graduslarimiz, ko'mirimiz yonishi холостой, o'zini bodini yonib turibdi, hech qanday ventilyatorlar, datchiklar ishlamaydi. Qopqoqlarimiz ham bekli turibdi. O'zi hamma yer bekli turibdi deganda ko'mir hech qanday o'chib qolmaydi, sho'rimizdan ma'lum miqdorda havo so'rib yonib turaveradi. Ishlab chiqaruvchi brendimiz Teplomaster deb yozilib turibdi, do'stlar. Biza shu rangli, shu yozuvli kotel bo'lsa javob beramiz. Ish to'shin shu yo'nalishda boshqa kotellar bo'lsa, uning bilan ishimiz yo'q, summasi bilan ham, sifati bilan ham. Faqat shu logotip yo'qmi, demak bizning kotel emas. Shularga ahamiyat berasizlar, do'stlar. Xizmatlarimiz Ellikqal'a, Beruniy, To'rtko'l tumanlarida xizmat ko'rsatamiz. Xorazm viloyatini Hazorasp, Karvakacha boramiz va barcha tumanlarda xizmat ko'rsatamiz. Ishimizga 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamimiz bo'lsa ko'rib taxlab beramiz. 3-4 kun raisasi bilan bir uyda ishlab turgan bo'lamiz. Shu uyimizni bitirgandan keyin kelib ko'rib uzatib beramiz. Kimga shunday kotellar, radiator, turbalar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, bog'lanaverasizlar. Bemalol dostavka xizmatlarimiz ham bor. Eshigingiz oldidan olib borib tushirib, 1 yil garantiyasini berib topshiramiz, do'stlar. Bizning keyingi ishimiz ham xudo xohlasa shu Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Navoiy ofisida bo'ladi. 100% oboy bo'lgan joyda ishlaymiz. Bu yerdan podkulchada bo'lganmiz, yoqib, qizdirib, tekshirib topshiramiz, do'stlar. Siz ko'rib kuzatib boraversa, layklarni bosib, kommentariyalarni yozib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yasizlar, do'stlar. Xudo xohlasa 8000 kishi bo'lishimiz ham oz qoldi. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, ko'mir otopni o'tirish istagida yurganlarga ko'rib qo'yasizlar. Rahmat katta e'tibor uchun.